E, assalomu alaykum. Va alaykum. Oja, yaxshi o'tiribsizmi? Jimtir, xalaqit qilma. Onajon, Ye, ye. bir duo qiling. Qalay? Voy, bolajonimdan aylanay. Voy, duo sandan aylansin, qo'ling. Ilohi omin. Allohim, shu o'g'ilginam tuproq olsa oltin bo'lsin. Aytgansiz. Oltin boshi omon bo'lsin. Rahmat. Iloyim. Har xil balo qazolardan Allohim Ayting. o'rgilib ketay. Iloyim, toparman tutarman Ana, bo'lsin. ayting. Toparman tutarman bo'lsin iloyim. Boy badavlat bo'lsin, saxovatli boy bo'lsin iloyim. Endi qayerdan olding buncha pulni, bolam? Voy, o'rgilib. Oxiri, oxiri, onajon, oxiri hammasi sizga. Oxiri bo'lmasin, davomiy bo'lsin. Davom. Iloyim. Qayerdan olding buncha pulni? Meni pulim emas, sizni pensiyangiz. Qolgani qani? Qolgani o'zimga shim oldim. Hashim kiygan shagari chaqilsin. Ha, sani